بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. İslam'ımızda edilen amellerden ikincisi insan özü bilen Allah'ta ortası da vasıta kızışlığı haklı yapılıyordu. Şu mevzudan ötken derste şefaat bu arası da okuduk. Kayda tohta geldik. لكن ينبغي أن يعرف في الأسباب ثلاثة أمور. لكن سببلر بارسدة 3 نرسانة بلن والنشتك كيرك. لكن ينبغي أن يعرف في الأسباب ثلاثة أمور. بس أتتكو مثلا مشركلر نموچون مشرك بولده نرسلرده ortada Allah bilan sabab qilish sababidan mushrik bo'ldi. Shuning uchun biz sabab borasini o'rganib olishimiz kerak degan. Nimani o'rtaga sabab qilsak bo'ladi? Xoh yaxshilikni keltirish bo'lsin, xoh yomonlikni zaf qilish bo'lsin, nimani sabab qilsak bo'ladi, nimani sabab qilib bo'lmaydi? Shu haqida gapiriladi. Ahaduha birinchisi anna sabab al-muayyana la yastaqillu bil matlubi. Muayyan sabab insonning talabida mustaqil bo'la olmaydi. Mana shuni bilib olish kerak. Bu muhim gap. Ya'ni aytayaptiki, muayyan sabab. Muayyan sabab deganligingiz masalan, qarang, mana o't olov kuydiradi, to'g'rimi? Olov kuydiradi yoki olov issa. Shu olov isitishga sababmi yoki mustaqil o'zi isitish degan talabni yuzaga keltira oladimi? Qaysi biri to'g'ri? Olov ya'ni isitishlikka sababmi? Yoki mustaqil ravishda olovni o'zi shu talabni bajara oladi. Isitishga sabab. Shuning uchun aytayaptiki, hamma sabablarda biz mana shu narsani tushunib olishimiz kerak. Hech qanaqa sabab yo'q istalgan talabni mustaqil bajara oladigan. Suv masalan o'chiradi deymiz. Suv o'chirishga sabab o'chirmaydi aslida. Ya'ni mustaqil shu talabni bajara olmaydi. Qaysi talabni o'chirdigan talabni bajara olmaydi. Dalil bajara olmaganligi masalan olov kuydiruvchi edi. Ibrohim alayhissalom nima kuydirmadi? Kuydiruvchi bo'lgan bo'lsa agar. Yoki masalan suv cho'ktiradigan, lekin nimaga ustidan yurgan ba'zi Alloh taolalarini cho'ktirmaydi gohida. Demak, mana bildiryaptiki, hech qanaqangi borliqda sabab yo'q, talabni mustaqil bajara oladigan. Hamma narsani misolim keltiraman. Talabni mustaqil bajara oladigan sabab yo'q. Kim agar bir sababni mustaqil bajara oladi desa, o'sha sababni Allohga qo'shib shirik qilgan bo'ladi. Ana shundan kelib chiqadi shirk ya'ni. Sabablarda ana shundan kelib chiqadi. Bal la budda ma'ahu min asbabin ukhra. Balki hattoki unga qo'shilib boshqa sabablar ham bo'lishi kerak desa. Ya'ni mana yuqoridagi misoldan aytaylik. Bitta narsaga hech qachon sabab bo'la olmaydi. Yuqorida aytganimizdek, o'tni, olovni masalan olaylik. Yondirishga sabab dedik, to'g'rimi? Xo'p, sabab deb tan oldik. Lekin shu olovni o'zi yondirishga sababmi? Bitta o'zi. Yo'q, baribir bitta o'zi sabab emas. Ya'ni sabablik jihatlar ham bitta emas. Chunki olov yonishligi uchun nimalar kerak? Yonadigan modda kerak birinchi o'rinda. Bu masalan o'tinmi, ko'mirmi, gazmi? Ikkinchidan olov yonishligi uchun kislorod kerak, havo kerak masalan. To'g'rimi? Demak, bitta olovni o'zi ham mustaqil ravishda sabab bo'la olmaydi. Bu o'zicha bajara olmasligini tushundik. Lekin bitta sabab bitta o'zi talabni bajara olmaydi baribir. Olovga demak, bir kuydirish ishi sodir bo'lishligi uchun birinchidan olov kerak, ikkinchidan shu olovni alangalanishligi uchun havo kerak ekan masalan. Ana shu ikkita narsa bilan birlashibgina nima bo'lyapti? Matlub kelib chiqyapti. Matlub nima dedik? Biz istagan talabimiz kelib chiqyapti dedik. Demak, sabablar borasida ham shunaqa. Bitta sabab, ikkita sabab, uchta sabab bilan matlub, ya'ni biz talab qilgan narsa kelib chiqadi, lekin ularning hammasi sabab bo'ladi, hech qaysi mustaqil ishtirok eta olmaydi. La budda lahu ma'ahu min asbabin ukhra. Bal la budda ma'ahu min asbabin ukhra.
va ma hazza. Endi shunga qaramasdan gohida tasavvur qilaylik, bir narsada demak nima dedik, sabab o'zi mustaqil bo'la olmaydi. Ikkinchidan, bitta sabab bitta mustaqil talabni bajara olmaydi dedik. Uning ustiga gohida mustaqil bo'lmaganligi bilan, ikkita uchta sabablar bo'lib turganligi bilan va ma'a hada falaha mawani. Gohida o'sha sababni man qiluvchi monilar bo'ladi. Sabab man qiluvchi moni. Masalan, yuqorida aytganimizdek, havo bor yondiradigan. Sizga ruxsat qiling. Havo bor yondiradigan. Yana nima bor? Yondiradigan olov bor dedik. Lekin shu olovning ustiga suv quyib turilibdi masalan. Shu olovning ustiga nima qilinyapti? Suv quyilyapti. Monimi bu? Mana shu moni bor. Mana shu moni sabab baribir ikkita sabab turgan bo'lsa ham yuqoridagi talab natija ro'yobga chiqmaydi. Sabablarda mana shu narsalar hammasi yo'qolsa yoki topilsagina natija kelib chiqadi. Yani, sabablar hammasi topiladi, o monilar hammasi nima bo'ladi? Ketadi. Mana shundagina biz istagan talab kelib chiqadi. Biz hozir bu sababni o'rganishligimizning maqsadi chunki shirk shunga bog'lanadi. Fa illam yukammilillahu al-asbaba. Agar Alloh sabablarni komil qilmasa, bittami, ikkitami, uchtami, o'ntami, nechta bo'lsa ham sabablarni komil qilmasa, va yadfa'ul mawani'a, monilarni daf qilmasa, yuqoridagi sabablarni man qilib turadigan monilar bor edi-yu, ana shularni daf qilmasa lam yahsulil maqsudu, maqsad hosil bo'lmaydi. Maqsad deganimiz yuqoridagi matlub degani. Lam yahsulil maqsudu, ana shu yuqoridagi qasd qilingan talab hosil bo'lmaydi. Ana shuning uchun ham endi siz shirkni tushunib olasiz. Siz tasavvur qiling, o'sha o'rtada turgan avliyo, o'rtada turgan qabrdagi odamni sabab deb tasavvur qiling. Biz nima dedik? Sabab birinchidan bitta o'zi mustaqil bo'la olmaydi dedik. Shuning uchun siz uni o'zidan so'ra olmaysiz demak. Tushunarlik bu. Ikkinchidan, xo'p, sabab degan taqdirda ham u bilan birga Alloh taolodan so'rayman. Ikkalasini bitta qilib degan taqdirda ham sababni sabab bo'lishligi uchun Alloh uni sabab deb inobatga olgan bo'lishi kerak. Sabab, sabab bo'lishligi uchun Alloh o'shani sabab qilgan bo'lishi kerak. Masalan, bir odam olovni nima o'chiradi desa, suyuqlik o'chiradi desa masalan. Nimaga qaydan bilding suyuqlik o'chirishligini deydi. Ha, chunki mana suv sepyapmiz, olov o'chyapti deydi. Suyuqlik o'chirar ekan demak deydi. Endi unda kerosin sepib bor, shunga qani o'chadi? Masalan, o'chadimi, o'chmaydimi? Demak, bir narsani bitta suyuqlik masalan qarayman. Birini shuni o'chiruvchi qilib qo'ygan, birini aksincha kuchaytiruvchi qilib qo'ygan. Sabablarni kim? Alloh taolo bilyapti. Shuning uchun duo masalasida ham Alloh taolo so'radigan sababni qo'yib so'ralinadi. Boshqa narsani unga qiyoslanavermaydi. Mana o'sha ijozat berdi, mana uni ham qo'yaman men. Xuddiki yuqoridagi haligi ishni qilgan odam bo'ladi. Suv o'chiryapti, mana men benzin ham sepib yuraman, o'chiradi degandek bo'ladi. Bu shirk masalasi shunaqa bo'ladi. Ikkinchidan, xo'p, Alloh taolo shuni sabab dedi degan taqdirda ham yuqorida aytdik, moni qolish kerak. Alloh taolo man qildi. Sabablarni qo'yishni o'rtada. Mana shu man qildimi, demak, shunga ijozat berilmaydi. Agar Alloh sabablarni komil qilmasa, monilarni daf qilmasa, maqsad hosil bo'lmaydi. Siz so'ragan narsangiz ham ro'yobga chiqmaydi, ya'ni. Kimdan so'rasa ham, kimni o'rtaga sabab qo'ysa ham. Va huwa subhanahu ma sha'a kan, uzotni o'zi nimani xohlasa bo'ladi va nimani xohlamasa bo'lmaydi. Biz masalan Alloh taoloni nima deymiz? Qul huvallohu ahad deymiz masalan. Ayting, uzot yolg'izdir. Shu yolg'izligida Alloh taoloni bir narsani tushunib olishimiz kerak. Yolg'iz degani zot emas faqat. Ko'pchilik shunaqa deb o'ylaydi, Alloh yolg'iz, faqat nimasi yolg'iz? Zoti yolg'iz. Alloh yolg'iz, xohishida ham yolg'iz. Faqat uni xohlagani bo'ladi. Sabablarni ro'yobga chiqarishda bir narsani sabab deyishlik, unda ham uni yolg'iz o'zini gap bo'ladi. Alloh o'zining irodasigina iroda bo'ladi. Bir narsani moni deyish faqat uning o'zining irodasigina iroda bo'ladi. Qul huvallohu ahad fi zatihi va fi jami'i sifatihi degan. Qul huvallohu ahad zotida ham yolg'iz, hamaki sifatlarida ham yolg'iz. Ana shuning uchun suralishida ham yolg'iz kerak. Allohni yolg'izligi hamma narsada yolg'izlik bo'lishi kerak. Boshqa ilohlarda farqi ana shunda. Alloh taolada. Shunchaki zoti yolg'izligida emas, hamma narsada yolg'iz bo'lishi kerak. Nimani xohlasa bo'ladi, va huwa subhanahu ma sha'a kana va in lam yasha'a innas, agar xohlamay turgan bo'lsa ham odamlar. Alloh xohlasa bo'ladi o'sha ish. Bunga dalil voqelik, ya'ni odamlar xohlamay turaveradi, Alloh xohlaydi bo'laveradi baribir. Masalan, Fir'avnning misolini qaraylik. Uni o'sha tushida ko'rdi yoki sehrgarlari xabar qildi, bir g'ulom, bir bola chiqib o'zini qavmidan butun Fir'avnning mulkini vayron qilishligi haqida xabar qilgan paytda Fir'avn o'shani deb butun Bani Isroil bolalarini o'ldira boshladi. Hammasini qo'yib o'ldiradi. Xohishi bormi demak?
hamma kuch toqatini ishlatgan shu narsaga. Hamma narsasini xohisham va bitta o'zini emas, butun hamma xohishlarda ishlatgan va bir o'zining kuchini emas, hamma kuchlarida ishlatgan. Lekin shunga qaramasdan bari Musa aleyhissalom chiqib yo'q qildimi shuni? Va voqeada shunga dalil shunchidan ya'ni. Xohlavermaydi, butun dunyo xohlamaydi ya'ni. Alloh taolo baribir uni xohishi ro'yobga chiqaveradi. Ana bu Allohni yolg'izligi degani. Nimasida yolg'iz bu? Irodasida, xohishida, qudratida yolg'izlik ya'ni. Shuning aytayaptiki, fa huwa subhanahu ma sha'aka. Nimani xohlasa bo'ladi va illam yasha'in nasu. Agarchi odamlar uni xohlamasa ham. Odamlar gap-gap emas bu degani. Va ma sha'an nasu la yakun illa inshaalloh. Va odamlar xohlagan gaplar ham bo'lavermaydi. Illo qachon Alloh xohlasagina bo'ladi. Nima uchun gaplarni gapiryapmiz? Takror aytamiz. Shirkda chunki ketgan odamlar shu sabab ketgan. Ya'ni shu xohlaydi, shuni xohishi, shuni istagi ro'yobga chiqaradi deb o'ylaydi. O'rtada turgan vositasi shu joydan shirk keltiradi. Demak, birinchi sabablar mana shunday. Ikkinchi sabablar annahu la yajuzu an yu'taqada anna shay'a sababun illa bi'ilmi. Biror narsani sabab deb e'tiqod qilinishligi nojoiz, illo ilm bilan bo'lishi kerak. Ya'ni Qur'onda, sunnatda nimani sabab degan bo'lsa, o'sha sabab bo'ladi. Hamma narsa har narsaga sabab qilavermaydi. Odam insof kerak insonga. Ya'ni voqelikda hayotiga hamma narsani har narsaga sabab qilavermaydi-yu. Balki unamaydi ham. Masalan, bir odam aytadiki, tijorat, dehqonchilik rizqga sabab, to'g'rimi? Endi bir odamga aytsangizki, istig'for aytsa rizqqa sabab desangiz, taslim bo'la olmaydi shunga. Uyida indamay o'tirib istig'for aytib o'tira olmaydi. Nimaga? Qoniqmaydi shu sababga. To'g'rimi? Nimaga asli Alloh taolo Qur'onda aytib qo'ydi fa qul tustagfiru robbakum innahu kana ghaffara va yursil as-samaa'a alaykum midrara va yumditkum bi amwalin va banin va yaj'al lakum jannatin va yaj'al lakum anhara. Sifatlaringizni mol dunyo bilan ham, bola chaqa bilan ham, anhorlar bilan ham, jannatlar bilan ham hammasi bilan rizq beraman dedi. Shu oyatni eshitgan odam mu'min bo'lsa ham, lekin baribir uyda ichida o'tira olmaydi. Nimaga deydi? Bitta bu kifoya qilmaydi baribir deydi. Demak, mana yuqorida aytganimizdek, bitta rizqingizga bitta sababni kifoya deb topmayapsiz. Bitirasizga. Tijoratni qo'shasiz yoniga, dehqonchilikni qo'shasiz, boshqani qo'shasiz, hammasini qo'shib oxiri shu keladi. Endi mana bu odam shuni sabab deb bilgandan keyin Alloh taoloning shariatida ham o'zicha sabablar to'g'rimadiki. Alloh shariatida ham Alloh taolo qilib bergan sabablar bor. Mana shularda sabab deyiladi, Qur'on sunnatda topilsa, boshqasi sabab deyilmaydi. Ya'ni nimaga? Allohning rahmatini topishga. Allohning rahmatini topishga boshqasi sabab deyilmaydi. La yajuz an yu'taqad e'tiqod qilinishligi nojoiz. La yajuz ni foyda nima bo'ladi? Ha? Qanday qatnashlik? Qanday? Nima bo'lar ekan? La yajuz ni foyda. Qayda o'z la yajuz? La yajuz an yu'taqad. Nimaga hayosiz o'tiribsiz? La yajuz an yu'taqad, ya'ni an yu'taqad jumlasi ana shu jumla. Nima bo'ladi? Fi mahalli rof fa'il bo'ladi. Nimaga? La yajuzuga. Mana shu e'tiqod joiz bo'lmaydi. La yajuz an yu'taqada anna shay'a sababun illa bi'ilmi. Bir narsani sabab deb e'tiqod qilinishligi nojoiz, ilm bilangina e'tiqod qilinishligi kerak. An yu'taqadani noy fa'il demaydi. Ha? Yo'qmi? An yu'taqada. An yu'taqadani noy fa'il. Nimani ya'ni e'tiqod qilish joiz emas? Anna shay'a sababun illa bi'ilmi degan jumlani. Ya'ni bir narsani ilmsiz sabab deb e'tiqod qilinishligi. Demak, ayo taqodan noyfoyda nima bo'ladi dedik? Taydek shu mana bu jumla. Anna shay'a degan mana bu annaning jumlasi, ismi va xabari hammasi fi mahalli rof noyfoyda hisoblanadi. Xo'p, faman asbata shay'an sababan bila ilmin aw yukhalifu shar'a kana mubtila. Kim demak agar bir narsani sabab deb isbot qilsa. Bu gap sabab deya. Masalan, yuqoridagi misolda bir inson bir pirni shafoatga yoki duosini olishga sabab deb e'tiqod qilyapti. Yoki bir sanamni duosini olishlik, o'shani tagida qurbonlik qilishlikni savob ishga sabab deb e'tiqod qilyapti. Bir narsani sabab deb e'tiqod qilsa, faman asbata shay'an sababan. Nimaga shay'an bilan sababan maf'ul bo'lib turibdi? Ha? Nimaga? Nimaga maf'ul bo'lyapti o'sha? Ikkalasi shay'an bilan sababan. Qanaqa maf'ul bo'ladi o'zi? Ya'ni asbataga birinchi va ikkinchi maf'ul. Faman asbata shay'an. Shay'an birinchi maf'ul asbataga. Hop, sababan nima? Ikkinchi maf'ul. Shuncha ma'no berganda nima deb ma'no berilyapti? Kim bir narsani sabab deb isbot qilsa. Ikkalasini bitta maf'ul qilib qo'ymaysizlar yoki ikkalasini bittasiga sattasini mavsuf qilib qo'yilmaydi. Ma'no o'zgarib ketadi, bo'ladi ma'no. Faman asbata shay'an sababan, ya'ni kim bir sababni deb ma'no bermaysiz.
u xato bo'ladi. Sifat mavsuf qilib qo'ygan bo'lasiz-da, kim bir sababni deb ma'no bersangiz. Nima deb ma'no beryapsiz? Kim bir narsani sabab deb isbot qilsa. Kim bir narsani sabab deb isbot qilsa. Ikkita maf'ulni foydasi shunda bo'ladi. Ya'ni nima bo'ladi? Ikkita maf'ulni ma'nosi bir narsani bir narsa deyish. Mana shunaqa ma'no beriladi ikkita maf'ulga. Kim bir narsani sabab deb isbot qilsa, ilmsiz yoki shariatga xilof keladigan narsani sabab deb isbot qilsa, kana mubtida, odam botil ish qilayotgan bo'ladi. Mislu man yazunnu, masalan bir kishi o'ylayaptiki, annan nazara sababun fi daf'il bala'i aw husuli na'mai va husuli na'mai. Bitta odam o'ylayaptiki, nazr qilishni sabab deb o'ylayapti balolarni daf qilishga va ne'matlarni hosil bo'lishiga. Odam nimaga nazr qiladi? U shuni deb o'ylaydi-da. Aytadiki, shu nazr qilsam shu ish yaxshilik bo'ladi deb o'ylaydi. Yoki shu yomonlik daf bo'ladi. Agar shu yomonlik daf bo'lsa, palondek qilib berardim deydi masalan. O'yladiki, shu nazr qilsa shunaqa bo'ladi. Demak, bu sabab deb o'ylayapti. Bu bekor gap bu. Oqida sabata fi sahihayn. Chunki sahihayn sabit bo'lgan ani nabiy sallallohu alayhi vasallam annahu naha anin nazri. Rasululloh sallam nazrdan qaytargan. Nazr qilmanglar deganlar. Nima uchun nazr qilmaydi? Chunki yuqorida aytdik-ku, bu nazr bilan kelmaydi yaxshilik. Yoki yomonlik nazr bilan daf bo'lmaydi. Va qala innahu la ya'ti bi qoyir. Hech qachon bir yaxshilikni olib kelmaydi bu nazr. Odam o'ylamasin, nazr qilsam kelib qoladi degan. Va innama yustakhraju bihi minal bakhil. Bu bilan bakhildan chiqariladi xolos. Ya'ni xayr ihson yaxshilik bakhildan chiqariladi. Innama yustakhraju bihi minal bakhil. Bakhildan chiqariladi. Bihi degandagi bihi zamir qayerga qaytar ekan? Bakhil nimaga? Nazrga qaytadi. Innama yustakhraju bin nazri minal bakhil. Nazr bilan bakhildan chiqarib olinadi mol ya'ni. Nazr bilan bakhildan chiqarib olinadi mol. Nima uchun? Chunki nazr shundaylik bakhil odam shundaylik bermaydi. Qachon beradi? Doim shu yaxshilik kelib qolsa degan bog'lab beradi yoki yomonlik daf bo'lib qolsa degan ma'noga bog'lab beradi. Ana shuning uchun aytayaptilarki, bu bakhilda shu, unaqa qilish. Yaxshilik kelib qolsa beraman deb nazr qilish yoki yomonlik daf bo'lib qolsa beraman deb nazr qilish degani. Nima uchun keltiryapti bu masalani bu yerda? Nazr masalasini bu bilan ishora qilyaptiki, yuqoridagi shariat inobatga olmagan narsa sabab deyilmaydi. Atsalis 3-uchisi annal a'mal ad-diniyata la yajuzu an yuttakhaza minha shay'un sababa. Diniy amallardan birorta narsani sabab deb olinishligi joiz emas, illa an takuna mashru'atan. Shariat o'zi aytgan bo'lsagina sabab deb olinadi. Mana bu bid'atni tushuntiryapman bu bilan. Ya'ni masalan bir inson bir ibodatni sabab deb oladi. Masalan, payg'ambarimizni mana tug'ilgan oylari kelsa, mavlud qilish degan ibodatni chiqarib olgan. Go'yoki bular nima deydi bu bilan? Payg'ambarimiz tug'ilgan oylari shu ibodatga sabab bo'lyapti deydi. Shuni aytayapti. Biror shar'iy narsani sabab qilib olinishi mumkin emas, illo shariat o'zining bergan bo'lsagina sabab qilinadi. Agar uni asli bo'lsa ham. Ya'ni asli payg'ambarimizga salovat aytish bormi? Lekin aynan shuni siz sabab qilib qo'yishingiz mumkin emas. Xuddi yuqorida aytganimizdek, asli bir insondan duo so'rash bormi? Asli duo so'rash bor. Lekin endi uni umumlashtirib olib, asli borganda qabrdagilardan so'raveradi, dunyolarichiga sizdan so'raveradi degan gap mumkin emas. Shariat asli ijozat berib qo'ygan narsani ham boshqa bir sifatda ko'rsatda ko'rinishida qilishlik ana bu mumkin emas ya'ni. Chunki bu o'sha vaqtchi bid'at deyiladi, ya'ni bir sifatda bid'at qilish deyiladi. Har qanday ibodat shunga xoslaverasiz. Masalan, shu jumladan nimalarda ham bizdagi masalan hozir Misrda ham bu holatda taroviyhlarda o'rtada o'tirib bir ma'ruza qilinadi-yu. O'rtada o'tirib bir ma'ruza qilinadi. Shu ish nima aslida? Shu ish aslida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam davrida taroviyh bo'lganmidi? Bo'lgandi. Sahobalar davrida taroviyh bo'ldimi? Taroviyh. Bu taroviyh nima uchun taroviyh deb nomlandi? Chunki o'rtada shu tarvih beriladi. Taroviyh tarvihatunning jami. Tarvih nima degani? Rohat degani. O'rtada bir rohat beriladi. O'sha o'rtada berilgan rohatda bitta ma'ruza qilishdi hukmi nima endi? Kimdir keladi aytadiki, ma'ruza qilish nimasi yomon deydi masalan. To'g'ri, ma'ruza qilish narsasi yomon emas. Lekin shu ma'ruzani shu yerda qilish aynan o'rtada. Xuddiki mana shu shariat bermagan sababni sabab qilish. 4 rakatdan keyin hozir o'tib kelayotgan avlodda shunaqa shuncha paydo bo'lyaptiki, taroviy qilsa 4 rakatdan keyin o'tib bitta ma'ruza bo'lish kerak. Go'yoki 4 rakat o'qish bitta ma'ruzaga sabab bo'ladi. Shuning uchun ma'ruza bo'lmasa hamma qarab qoladi. Ma'ruza qiladigan yo'qmi deydi yani. Bu deganligi shunday ong shuncha kirdiki insonlarga
go'yoki bu o'rtada bir taroviy qilish, taroviy unga sabab go'yoki degan tushuncha keldi. Mana shu holatga aylansa bu ish bid'at bo'ladi. Shuning uchun Shayx Ibn Saymiy rahimahulloh bu ishdan qaytargan. Ma'ruza qilmoqchimisan, taroviyhdan keyin qil degan. O'zlaring alohida taroviyhdan keyin qil degan. Lekin taroviyhni o'rtasiga aralashtirib ma'ruzani tiqma degan. Bu birinchidan, ikkinchidan taroviyhni o'rtasida ma'ruzani kirgizishlik insonlarga yuqorida aytganimizdek, taroviyh rohat uchun. Hozirroq dam olish uchun. Ya'ni dam olish deganda faqat insonning jismi emas. U buni taroviyhni oyatlarda o'qiymiz. O'tirib, o'rtada bir mana shu oyatlarni hazm qilinishi kerak. U o'rtada oyatlarni hazm qilinishdan o'rniga yana bir yerda yangisini boshlaversa, to'rakatdan keyin. Nimani hazm qiladi u odam? Uchinchidan, inson Allohning kalomini aytdik-ku. Allohning kalomi zikr qilinayotgan paytda yuz o'girib o'tirishligi yomon narsa. Inson gohida bu bilan odamlarga savob beraman deb odamlarni gunohkor qilib qo'yadi. Ma'ruza qilaveradi, kimdir u yerda gaplashib o'tirgan, kimdir u yerda so'zlashib o'tirgan, kimdir shu tezroq tugatsangiz deb har daqiqada soatga qaragan Alloh taoloning kalomini, hukmini yomon ko'rish gohida kufr bo'ladi. Aloqada Alloh taolo oyatda aytganidek, "Zalika bi annahum karihu ma anzalalloh fa ahbata a'malahum." Ular Alloh nozil qilgan narsalarni yomon ko'rdilar, Alloh ularning amallarini habata qilib yubordi dedi. Bo'lgan taroviyh bilan qo'shilib habata bo'lib ketishi mumkin. O'rtada o'tirib, hali yomon ko'rib o'tirganligi degan ma'ruzasi mumkin. Odam xohlatin, xohlamasin, endi kimdadir bo'lishi mumkin deb shunday. Ana shuning uchun shu sabablar uchun aytilganki, juma taroviyhdan keyin. Agar shu o'rtasida ma'ruza qilish yaxshi ish bo'lganda, mana jumadan oldin ma'ruza qilishni Rasululloh shariat qilib berdilar, to'g'rimi? Jumadan oldin ma'ruza qilinadi. Shu taroviyhda ham o'rtasida shuni qilib bergan bo'lardilar agar. Shu yaxshilik bo'lganda. Shuning uchun taroviyhdan keyin qilinadi. Nima uchun bu gapga kirib ketdik? Yuqorida aytgan gapimiz. Bir narsani asli bordi, lekin aynan bir holatga kirgizib olib, mana shu ishga sabab bo'ladi deyishlik, shu shariat sabab demagan bo'lsa, hammasi mana shu ish mumkin bo'lmaydi. Mana bu ham shunaqa bo'ladi. Shirk masalasida ham nimani sabab qilsa, bitta odam shariat sabab demagan bo'lsa, o'sha ish sabablikka yaramaydi. Illa an takuna mashru'atan fa innal ibadati mabnaha ala at-tawqifi. Chunki ibodatlarning bino bo'linadigan o'rni shariatga to'xtatilishiga bino bo'ladi. Tawqif degan nima? Shariatga to'xtatilishi. Kelgan ibodat deyiladi, kelmagan ibodat deyilmaydi. Fa yajuzu lil insani an yushrika billahi fa yad'u ghayrahu. Insonga joiz emas Allohga shirk keltirib boshqa birtaga duo qilishligi. Va in zanna agarchi o'ylasa ham anna zalika sababun o'sha boshqani sababdir. Ya'ni o'zidagi odam sabab deb o'ylasa. Anna zalika sababun fi husuli ba'di aghrodi. Ba'zi g'arazlarini hosil bo'lishligiga sabab deb o'ylasa. Haqiqatda sabab bo'lsa ham. Ya'ni masalan, jinlar orqali gohida bir inson bir narsalarga g'arazlariga erishishligi mumkin. Jinlar orqali yo'qolgan narsasini topadi. Jinlar orqali er-xotinni o'tasi ajratadi yoki birlashtiradi. Keyin aytadiki, mayli bu sabab bo'lyapti-ku deydi. Aytadiki, mayli sabab bo'layotgan bo'lsa bo'lgan bo'lsin, lekin shariat izn bermagandan keyin o'sha narsa inobatga olinmaydi, agarchi bo'lib turgan bo'lsa. Mana shu joyda aldanatda bo'lsa, bitta qabrga borib so'ragandik, qo'y so'ygandik, farzand ber degandik, farzand bo'ldi mana deydi. Endi demak bo'lar ekan deydi. Bunga nima deysan deydi. Shunda odam dovdirab qolmaydi, nima der ekan menga deydi. Bo'lursin bo'lgan bo'lsa, nima qildi bo'lsa. Lekin shariat bu yerda ijozat berganligi bor. Shariatda ijozatga qarash kerak, ya'ni hamma sabab narsaga sabab deb o'qib ketaveradi. Illa takuna mashru'atan fa innal ibadat mabda'a ala tawqif fa la yajuzu lil insani an yushrika billah. Insonga joiz emas Allohga shirk keltirishligi, fa'd va g'ayrihi boshqaga duo qilishligi. Va insonda agar o'ylasa hamki, anna zalika sababun fi husuli ba'di aghrodi. Ba'zi g'arazlarini hosil bo'lishiga sababdir. ولذلك لا يعبد الله بالبدع المخالفة للشرع. Shuning uchun ham Allohga ibodat qilinmaydi bid'atlar bilan. Allohga kerak emas naqa bo'ladi. Bid'atlar bilan al-muxolifati lish-shar' deganligi ana shariatga xilof bid'atlar bilan. Al-muxolifati bid'atga sifat bo'ladi. Nimaga unda sifat bo'lsa bid'at muzakkar, muxolifati muannas bo'lib turibdi? Ha? Sifat mavzuga ergashmaydimi? Nimaga? Bid'ati demayapti. Ha, jam chunki. Bid'a nima? Bid'atun jam'a. Jam nima dedik? Jam muannas ma'nosida, jamoat ma'nosida. Shuning uchun ham al-muxolifati deb keltiryapti. Bil bid'i muxolifati lil shariati. Shariatga muxolif bo'lgan bid'atlar bilan Allohga ibodat qilinishligi mumkin emas. Va in zonna zalika. Agarchi u odam shuni o'ylasa ham ibodatdir. Ibodat emas u. Fa inna shayatina qad tu'inul insana ala ba'di maqasidi. Chunki shaytonlar gohida
insonga yordam beradi ba'zi maqsadlarga. Yani masalan qarasangiz, inson ajablanadigan darajada shijoati, inson ajablanadigan darajada quvvati bor ba'zi bid'at toifalarida. Masalan shiyalarni qarang, urushligini oldilar. Shiyalar jang qilyapti. Musulmonlar qochgan bo'lsa qochayotgandir, ular ichida qochadigan kam bo'ladi. Yoki asirga tushgan paytda ham kerak bo'lsa, taslim bo'ladigan kam bo'ladi. O'lib ketadi, dimog'ini ko'tarib. Qayerdan kelyapti quvvat ularga yani? Shu iroda, shu matonat qayerdan keladi? Shaytonlar yordam beradi. Bu aldab qo'ymaydi bizni. Bu demak shunday shijoatli inson ekan, bu shunday g'ayratli inson ekan degan gap. Shaytonlar yordam beradi u kufrda yaxshiroq ketishligiga. Shuning uchun aytyaptiki, gohida biz shunaqangi bitta odamni so'pilardan masalan sakrab yotadi, yetib ketishni kirib qilib. Bu bilan endi yaxshi ish qilyapti ekan bular, shunday quvvat bor ekan deyilmaydi. Shayton yordam beradi, shayton ilhom beradi. Fayna shayatina qattu'inu gohida qattu'inul insana insonga yordam beradi. Ala ba'di naqosidihi ba'zi maqsadlariga ida ashroka. Agar shirk keltirsa. Shirk keltirsa bo'ldi, qolgan hamma narsasiga yordam beraveradi. Zikrga ham quvvat beraveradi. Jihodiga ham quvvat beraveradi. Shirk keltirib qo'yganda chunki hammasi befoydaligini biladi. Vaqad yahsulu bil kufri wal futuqi wal isyani ba'du aghrazil insani. Gohida kufr bilan, fisq bilan, isyon bilan hosil bo'ladi insonning ba'zi g'arazlari. Ya'ni Alloh taolo mu'minlarga iymon keltirsalar hamma narsani beraman degan joyi yo'q. Yoki kofirlarga kofir bo'lsalar hech narsani bermay qo'yaman degan joyi yo'q. Aksi bor. Mu'minga bermaydi, kofirga beradi degan joyi bor. Shuning uchun aytayaptiki, yo'qda kufr bilan, fisq bilan, isyon bilan ba'zi g'arazlar insonda hosil bo'laveradi. Demak, vaqad yahsulu nufoili mana ba'dul aghrozi bo'ladi. Ba'zi g'arazlar hosil bo'ladi insonga. Fala yahlu lahu zalik, lekin bu halol emas unga, imtihonda bu unga shunchaki. Fala yahlu lahu zalika idil mafsadatul hasilatu bidalika, chunki bu bilan hosil bo'layotgan zarar, bu bilan deganda nima bilan, yuqoridagi shirki kufr fisqi bilan hosil bo'layotgan zarari a'zamu kattaroqdir min al maslahatil khas hasilati bihi, harakin qilgan ibodatlar bilan hosil bo'layotgan maslahatdan. Sakragani, u tasbihi qilgan jihati hammasidan katta zarari bor deydi. Allohga shirk keltirib o'tirganligi masalan. Ana shunda hammasi botilib ketadi qilgan ishlari. إذ الرسول صلى الله عليه وسلم بعث بتحصيل المصالح وتكميلها وتعطيل المفاسد وتقليلها. Çünkü Resulullah jo'natilgan nima uchun? Maslahatlarni hosil qilish uchun. Va komil qilish uchun va mafsadalarni bekor qilish va kamaytirish uchun jo'natilgan. Rasulullohning maqsadlari ana shu. Fama amarallohu bihi fa maslahatuhu rajih. Alloh nimaga buyurgan bo'lsa, o'shaning maslahati ustun degani. Foydasi ya'ni, foydasi ko'p degani. Nimaga buyurgan bo'lsa وَمَا نَهَا عَنْهُ نِمَدَنْ قَيْتَرِكَنْ بُوْسَ فَمَمْسَدَتُهُ رَجِهَا اُشَنِنْ زَرَرَ اُسْتُنْ دُيَنَا اگر فايدة بو سيئم اگر فايدة بو سيئم این فايدة زرر معنى بنا اول چشلیك انسان اقل دمس انسان چونك هوا نفس بار فايدة زرر ده اول چان بید الله تعالى اوز اول چه برگرد نمه ده فايدة نمه زرر لگن چون نمه ده فايدة بو سيئ جاید بو كدور بید الله تعالى خمر ده ایتیو قل فيهما اثم كبير ومنافع للناس منافع بتيمس يعني qancha deyapti, manafiya deyapti, manfaatlar bo'ldi, lekin harom baribir. Mushrikuna fi qadimi dahri va hadisihi innama waqa'u fi shirki. Mushriklar demak qadim zamonda ham, qadimi dahri degan nima degan ekan, qadim zamonda ham va hadisihi va hozirgi zamonda ham innama waqa'u fi shirki al-akbar, shirki al-akbarga tushganligining sababi li ta'alluqihim bi azyali shafa'a, shafa'at dumidan tutganliklaridan. Ya'ni shafoatni etagidan tutganliklardir. Shafoat degan da'vo bilan demoqchi. Shafoat qilish kerak, shafoat qilish kerak, o'rtaga shafoat so'rash kerak degan da'vo bilan shunga bog'lanib olib, nima bo'lgan? Mushrik bo'lgan ular. Kama zakarallohu zalika fi kitobi, Alloh taolo buni o'z kitobida zikr qilgan. Va shafa'atu allati yadunnuha al-mushrikun annaha lahum hiya muntafiyatun yawmal qiyamah. U shafoatki mushriklar o'zlari uchun o'ylashadi, o'zimizga deb bu shafoatni annaha degandagi zamir kimga qaytadi? O'sha shafoatga, o'sha shafoatni lahum o'zlariga o'ylashadi, u kim o'zlari? Mushriklar. Aslida ular hiya u shafoat aslida muntafiya manfidir. Yo'q ya'ni. U shafoat aslida yo'q qiyomatda. Kama nafaha al-Qur'onu Qur'onun nafiqigan va avtalaha va botil qilgan. Fi iddati mawadi' bir qancha o'rinlarda. Shulardan biri mana Qola Ta'ala ya ayyuhallazina amanu anfiqu mimma razaqnakum. Ey iymon keltirganlar, biz sizlarga rizq qilib bergan narsalardan nafaqa qilinglar. Min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wa la qullatu wa la shafa'a. Bir kun kelishidan oldin nafaqa qilib qolinglar, o'kunda
savdo yo'q va xulladigani do'st birodarchilik yo'q va shafa'a shafoatchilik ham yo'q. Bo'lgan kun kelishidan oldin sadaqa qilib qo'yinglar. Ya'ni ana shu qilgan sadaqalaringni, amallaringni shafoatchi qilib qo'yinglar. Mana bunda Alloh ishora qilyapti, nima shafoatchi qilish kerak? Shafoat yo'q yerda. Nimani qilish kerak? Qilgan amallaringni shafoat qilinglar. O'ta chiqinglar degan. Va qala ta'ala وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم وأنذر به به بهزم القرآن قيتار ما قيتار كان قرآن قرآن بلن أغاق لانترين الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم رب لارجة يغلنش لار تودلانش لقدان قرقه ديال لار يعني كم ولا رب اسمال يغلش لان قرقه ديال لار مؤمن لار محشر يغلش لان قرقه ديال لار يعني مؤمن لار مؤمن لارن أغاق لانترين بقرآن بلن nimadan ogohlantiring? Laysa lahum min dunihi valiyyu vala shafi'. Shuni aytib qo'ying. Allohdan boshqa u mu'minlarga ham hattoki vali va shafoatchi yo'q. Alloh o'zi bergani bo'ladi yani. Vali ya'ni ularga shafoatchi yo'q. Fa hadhihi shafa'atul manfiyya, ana shu manfiy bo'lgan shafoat, hiya allati tutlab min g'ayrilloh, ana shu Allohdan boshqadan talab qilinayotgan shafoat. Mushriklarning shafoati. Ya'ni Alloh taolo jalla sha'nuhu va azza sultonuhu asbata shafa'ata fi kitabih, Alloh kitobida shafa'atni isbot qilgan to'g'ri. Fi iddati mawadi', bir qancha o'rinlarda. Kama qala ta'ala, masalan aytdiki, man zallazi yashfa'u 'indahu illa bi izni. Kim shafa'at qiladi uning huzurida iznisiz dedi. Demak izni bilan qiladi, to'g'ri, lekin izni degan gap kerak bizga. Va qala ta'ala va la yashfa'una illa liman irtada, Alloh rozi bo'lgan kishilargagina shafa'at qilishadi. Va qala ta'ala qul lillahi shafa'atu jami'a, shafa'at haqqining hammasi Allohga havola, xohlaganiga beradi. وقال تعالى وكم من ملك في السماوات والارض qancha farishtalar bor dedi osmonlar u yerlarda haligi urdagi shafoatchi qilayotgan insonlarga aytsangiz nimaga shu odam shafoatchi qilyapsan urdagi desangiz nima deydi solih odam deydi yoki gunohsiz odam deydi jab bo'lsa masalan ularga ayting farishtadek gunohsiz odam bormi masalan gunohsiz mahluq eng pokiza zotlar kimlar ular farishtalar Alloh taolo aytayapti, "Va kam min malakin" deyapti. Qancha farishtalar bor deyapti. Bitta emas ya'ni. Fis samovat osmonlarda o'sha pokizalarda ham ya'ni hattoki avliyodan ham ustunda ular. La tughni shafa'atuhum shay'a. Hech bir foyda bermaydi shafa'at. Illa min ba'di an ya'zana Alloh. Alloh izn bersagina foyda beradi. Alloh izn bersa, u hech qachon u farishtalar meni Allohga teng qilmaydi. Alloh izn bergan shafa'atlarda da ya'ni. Shuning uchun avliyolar hech qachon Allohga teng qilinmaydi. U Alloh izn bergandan keyin ham hamma shafoat qilib ketaveradimi farishtalar? Yo'q, liman yasha Alloh xohlagan kishilarga shafoat qiladilar. Demak, ularni qo'lda emas. Va yarda va Alloh rozi bo'lgan kishilardagina shafoat qiladi. Demak, u avliyolar rozi bo'lgan inson o'zini shafoat qilib ketavermaydi ya'ni. Alloh rozi bo'lgan insonigina Allohning izni bilan, Allohning xohishi bilan o'zini shafoat qiladi. Shuning uchun aytaydi, shafoat ikki xil bo'ladi, deyapti. Mana shu mavzuga to'xtaymiz inshaalloh. خیلی که خطا خواب دو خواهی دیگه من کنم من بارا جا خواهی دیگه مصفید من سیم بار دیگه دام سرگه دیمک فعلا هده فالشفاعت و شفاعتان دیمک شفاعت نشته بولده ایک خلو بولده شفاعت منفیه منفی شفاعت بار منفی دیگه نمه انکار خواهی شریعت دامان بیکار خواهی وهي التي تتلى من غير الله ان الله تعالى باشدان طلب قلنگان بولسا بیکار ikkinchisi شفاعت مثبتة اثبات قلنگان شفاعت مثبتة deb o'qimaysizlar مثبتة bo'lsa nima bo'lib qoladi ma'nosi ha isbot qiluvchi isbot qiluvchi bo'lib qoladi isbot qiluvchi degan ma'no kerak yoki yo'q qanaqa kerak isbot qilingan unda nima bo'ladi shuning uchun ma'no maf'ul bo'ladi musbata shafaat musbata وهي التي تطلب من الله وشفاعه المثبته يعني اثبات قلنگان شفاعت وشفاعه شفاعت الله تعالى gene talep qilinadi degan shafaat. ولا تكون الا لاهل التوحيد وبو شفاعت هم فقط توحيد اهلiga bo'ladi ixlos ahliga. Ya'ni o'sha insonlargina shafaat qilinadi. وهي زياده على ذلك مقيده بامرين عظيمتين. وهي deganda maqsad shafaat, u shafaat. Bunga ziyoda ravishda ziyadatan mansub qilib o'qilyapti xol ya'ni. ziyoda holda qaytlanadi ikkita bir buyuk ish bilan ya'ni ikkita sharti bor qo'shimcha bunga ya'ni bunga qo'shimcha ravishda qo'shimcha holda ikkita sharti bor deyapti
ikkita sharti bor shafoat. Birinchisi nima? Alloh shafoat qiluvchiga izn berishi. O'rta turgan hali odamga, payg'ambarmi, avliyomi, kim bo'lsa ham. Kama qala ta'ala man zal ladzi yashfa'u indahu illa bi idnihi dedi-ku. Kim shafoat qiladi? Allohning iznisiz. Ikkinchisi Rob mashfu'un lahdan rozi bo'lishligi. Mashfu'un lah kim? Unga shafoat qilingan odam. Mazlum bor-ku. Bechora. Ana shu mashfu'un lah deyiladi. Unga shafoat qilinadi. Ana shu shafoat qilinadigan odamdan kim rozi bo'lishi kerak? Alloh rozi bo'lishi kerak. O'zi shafoat foyda bermaydi. Kama qala ta'ala va la yashfa'una illa liman irtado deyapti. Alloh kimga rozi bo'lsa, o'shanga shafoat qiladilar. Ay qawluhu va amalahu degan. Kimni Alloh so'ziga va amaliga rozi bo'lsa, o'shanigina shafoat qila oladilar. Amma al-mushrikuna fatakunu a'maluhum haba'an mansura. Ammo mushriklar bo'lsa, ularning amallari sochilingan qum bo'ladi. Haba deganligi qum, mansur degan sochilgan. Ya'ni bekor bo'ladi. Zoya ketadi mushriklarning amallari. Fatakunu a'maluhum, a'maluhum demak, kanaga xabar. Haba'an mansura bo'lsa nima? Birinchisi a'maluhum kanaga ism. Haba'an mansura nima? Xabar, shuning uchun mansur qilinadi. فلا شفاعة لهم ولاغي شفاعت هم يوق معاملة لهم بنقيض قصدهم بو ularga muomila bo'ldiki o'z qasdlariga zid ko'rinishda muomila bo'ldi ya'ni ular dunyoda shafoatchilarni ko'paytirdi-yu shuning uchun oxiratda shafoatchilardan mahrum bo'ladi yuqorida aytdik-ku man istajala shay'an qabla avalih uqiba bihi manih deydi faman istajala shay'an qabla avalih uqiba bihi manih shuning uchun kim narsani bir vaqtidan oldin shoshilsa ya'ni ularni shafoatchilar dunyoda qilib qo'ysa o'qiba bihirmani mahrum qilib iqoblanadi. Ya'ni o'shandan qiyomatda shafoatchilardan mahrum qilib iqoblanadi.